Oylama, sen meni bağrı dost deya. Til tarif et olmaz tuyg'ularim bor. Soylama bo'lmagan ko'zing yosh deya. Hech kimga ayt olmaz qayg'ularim bor. Chorasiz qolsam-da cheksiz g'urbatda. Boshim ko'tara olmay zor uqubatda. Dilim yig'lasa gar senla suhbatda. Balki o'xshamas kulgularim bor. O'rmonga o'xshaydi poyonsiz hayot. Yengil shamol bo'lsa tebranar hayol. Shu o'rmon tubida ovdaman misol. Hech qo'rqib tutolmas oxularim bor. Ko'nglimning ko'zlarini ko'r deya ko'rma. Qalbimning hislarini g'or deya ko'rma. Peshonay bunchalar shor deya ko'rma. Armonlar yetolmas orzularim bor.